Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Umurzoq O'ralov. Bugungi darsimizda cheksiz davriy o'nlik kasr mavzusi ostida berilgan testlarimiz tahlili bilan tanishamiz. Demak, birinchi testimiz quyidagi sonlardan qaysi biri 0 butun davrda 2 ga teng bo'ladi deyilgan. Demak, 0 butun davrda 2 sizga ma'lumki, davrda qatnashgan har bir raqam uchun bittadan 9 yoziladi. O halde, bu testimizin cevabı 2 taksim 9. B cevabı buladı. B cevabı da sizge yaşırın halde verilgen. 4'ni, hem de 18'ni, 4 taksim 18. Kerasını hem 2'ye kısaltmışsınız mümkün buladı. Hem de B cevabı da teyip buladı. Ne yapabildiğiniz? Hani kuduşunda 0 bütün davırda 5, 5 taksim 9 buladı. Davırda katlaşken her bir taraf için bu tadan 9'u verildi. Bunda hem yaşırılma holatda ben 5 taksim 9 ga teng bo'lar ekan. 3-chi testimizni tahliliga o'tamiz. 3-chi testimiz tahliliga ko'ra 0 butun davrda 7, biz bunu 7 taksim 9 deb yozamiz. Davrda qatnashgan har bir raqam uchun bittadan 9 yoziladi. Demak, bu C javob ekan. C javob yashirin holatda berilgan, ya'ni 14 taksim 18, ikkalasini ham suratni ham mahrajni ham 2 ga bo'lsak, 7 taksim 9 ga teng bo'ladi. Xo'sh, endigi navbat esa 5 butun davrda 8. Butunini butun qismiga yozamiz. 8 ni esa suratga, mahrajga esa 9. Chunki davrda qatnashgan har bir raqam uchun bittadan 9 yoziladi. Bu bizda D javobga to'g'ri kelyapti. Ana endi keyingi masalaga o'tamiz. Xo'p, 3 butun 4 davrda 3 ko'rinishda kelyapti. Demak, buni quyidagi tartibda yozib olamiz. Bütün kısmını 3'ün uzun yazı oranımız. Bu tuğluğu yazı oranımız bana bunu. 43 ayrılgen 4 deyimiz. Şimdi davrda katlaşken harbette rakam için bitadan 9. Virgül bulan. Virgül bulan. Kaos oranışla katlaşken harbette rakam için ise bitadan 0 veremiz. Hazır yok olup da bitte bir yaptı. Bitte 4 rakam katlaşken için bitte 0 yazı yapmış. Bu yerde davrda kaos içi de. Anladın. Bitte 3 bölgen için bitte 9 yazı yapmış. Hullas. Bunu qisqartiradigan bo'lsak, 3 butun 43 dan 4 ni ayiradigan bo'lsak, 39 taqsim 90. Bu yana ham qisqartirish mumkin mana bu. 3 ga qisqartirsak 13 bo'ladi, bu yerda 30, ya'ni 3 butun 30 dan 13 degan javobga to'g'ri keladi. Bu esa bizda E javob variantimizga mos kelib turibdi. Keyingi javob testimizga o'tamiz. 6-chi testimizni qaraymiz. Demak, ko'rib turibsiz buni ham 3 butun 7 davrda 3 to'liq yozib olamiz. Mana bu 3 butun qismini yozamiz, 73 ni yozamiz. Aniqroq mana to'liq qilib 73 ni yozib olamiz. Ayrilgan mana bu qismchasini 7 taqsim bu uchun bitta 9, bu uchun bitta 0, ya'ni 90. 73 dan 7 ni ayiradigan bo'lsak 66 hosil bo'lar ekan. Ikkalasi ham 6 ga qisqaradigan son, bu ham 6 ga qisqaradi 11, bu ham 6 ga qisqaradi 15. Ya'ni 3 butun 15 dan 11 C javob variantimizga to'g'ri kelyapti. Va navbatdagisi 7-chi testimizga qaraymiz. 8 butun davrda 5. 8 ni butun qismiga yozamiz, 5 ni suratga, 9 ni esa davrga. Chunki davrda qatnashgan har bir raqam uchun bittadan 5 beriladi, 9 beriladi. Demak, javobimiz 8 butun 9 dan 5 D javob variantiga to'g'ri kelyapti. Navbatdagi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Xo'sh, 8-chi testimizda, demak, ko'rib turibsiz, 0 butun davrda 8 qo'shilgan 0 butun davrda 7. Biz 8 taqsim 9 yozamiz. Bunga har birta qatnashgan raqam uchun 9 yoziladi. Bu yerda ham 9 yoziladi. Har birta qatnashgan raqam uchun 7 taqsim 9. Natijada mahraj 9 bo'ladi, ya'ni 15 taqsim 9 ushbu testimizning javobi bo'lyapti. Qarasak 3 ga bo'linadigan 3 ga bo'lamiz 5 taqsim 3 yoki 1 butun 3 dan 2 ko'rinishda bo'lar ekan ushbu testimizning javobi. Bu bizda B javobga mos kelyapti. Keyingisiga o'tamiz. 0 butun 5 6 davrda to'liq yozamiz. Buni ayirib tashlaymiz. 56 dan ayiramiz 5 ni. Taqsim bu uchun 9, bu uchun 0. 90 bo'ladi. 56 dan 1 ayirsak 51 taqsim 90. 3 ga qisqaradigan bo'lib turibdi tepa past.
17 taksim 30 bo'ladi. Bu yerda esa yashirin holatda keltirilgan ekan bo'lsam, mana 34 taksim 60 ayni paytda 2 ga ko'paytirilgan. Ya'ni suratni ham mahrajini 2 ga bo'lsangiz, aynan shu javobga ega bo'lasiz. 10-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. 5 taksim 9 ga yozyapmiz mana buni. Buni esa 1 taksim 9 barobar. Mahraji bir xil, demak 5 plus 1 bu 6 bo'ladi. 6 taksim 9. Surat ham mahraj ham aynı bir songa bo'linadi. Bu 3 6'ni 3 ga bo'lsak 2, 9'ni 3 ga bo'lsak 3. Javobimiz 2 taksim 3 10-chi savolimizda. 11-chi savolimiz bilan tanishamiz. 11-chi savolimiz birinchi ishimiz bo'ladi. Mana bu qavs ichini bajarib olishimizga to'g'ri keladi. 6 taksim 9 deb yozamiz. 0 butun davrda 6'ni ayrilgan. 0 butun davrda 45'ni esa 45 taksim 99. Xo'p, nega bunaqa bo'lyapti? Sababi ikkita raqam qatnashyapti, ikkita 9 yozishga majburmiz. Umumiy mahraj 99 bo'ladi. 99ni 9 ga bo'lsak 10 bittadan ko'paytirsak 66 ayrilgan 45. 66 dan 45 ni ayiramiz. 15 plus 9 21 taksim 99 bo'lar ekan. Mayli, buni 3 ga qisqartirsak bo'ladi. Tepasini ham pastini ham 3 ga qisqartirsak 21, 3 ga qisqartirsak 7, 99 3 ga qisqartirsak 33. Keyingi ikkinchi ishimiz esa, demak, ko'paytirishimiz kerak ekan. Buni ham qarab chiqamiz. 7 taksim 33 ni, shu chiqqan javobni ko'paytiramiz 33 taksim 99 ga. Ayni chog'da bu ko'rib turibsiz do'stlar, ikkita raqam bo'lgani uchun ikkita 9 yozildi. 33 bilan 33 qisqartirsak bo'ladi. Natijada 7 taksim 99 ekan. 7 taksim 99 degani mana bu sizga javobga mos kelyapti. 12-chi savolimiz bilan tanishamiz. 0 butun 2 davrda 3 to'liq yozib olamiz. 23 bo'ladi to'liq ayrilgan davrgacha bo'lgan sonni ayirib tashlaymiz. Taqsim bu uchun bitta 9, bu uchun bitta 0, ya'ni 90. Suratda 23 dan 2 ni ayirsak 21 taqsim 90 bo'ladi. 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 7 taqsim 30. Aynan mana shu javobni ifoda qilyapti A variantimiz. 13-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Demak, 0 butun davrda 8 ni 8 taqsim 9 deb yozib olamiz. 0 butun davrda 3 ni 3 taqsim 9 deb yozib olamiz. Umumiy mahraj beramiz 9. 8 ga 3 ni qo'shamiz 11 taqsim 9. 11-chida 9 bir dona, 2 qoldig'i bilan. B javobga mos kelyapti. Keyingi savolga o'tamiz. 14-chi savol. To'liq yozib olamiz. 3 2 6 2 ayrilgan davrgachasini. 32 taqsim 9. Mana bu yerda 2 ta 9. Bu yerda 0 bo'lgani uchun bitta 0 ham yozib qo'yamiz. Minus to'liq yozib olamiz va davrgachasini ayirib tashlaymiz. 115 ayrilgan 1 taqsim 2 ta 9. 2 ta 9 mana bu 2 ta raqam uchun yozilyapti. Xo'p, buni hisoblaydigan bo'lsak, 3262 dan 32 ni ayiramiz. 3230 bo'ladi taqsim 990 minus 114 taqsim 99. 10 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak, hop, umumiy mahraj 99 gacha saqlanib qoladi. 323 dan 114 ni ayiramiz. 3 dan 4 ni ayiramiz 9. Demak, bu yerda 1 qoldi. 1 dan 1 ayiramiz 0 va 3 dan 1 ni ayiramiz 2. 209 taqsim 99 bo'lyapti. Xo'sh, 209 ni bo'lib ko'radigan bo'lsak, 209 ichida 209 ichida 99 2 dona bo'ladi, 198 bo'ladi. 2 11, 11 taqsim 9, ya'ni 11 taqsim 99, ya'ni buni biz 2 butun davrda 1 deb yozib qo'ysak bo'ladi, chunki buni 11 ga qisqartiradigan bo'lsak 1 taqsim 9 bo'ladi. Ko'rinish mana shu tartibda bo'lar ekan, D javob variantimizga aynan mos kelyapti. 15 va 16-chi savollarimiz do'stlar, bu taqqoslashga oid savollar. Birgalikda qarab o'tib ketamiz buni ham. Keling, 15-chi savolni mana bu yerdan ishlashga harakat qilib ko'raylik. A 0.5 davrda 3 barobar to'liq yozamiz, davrgacha bo'lganini ayirib tashlaymiz. 53 dan ayiramiz 5 ni taqsim 90 bo'ladi. 53 dan 5 ni ayirsak bu 48 taqsim 90. Mayli, hozircha mana shunday turib tursin. B sonimiz esa mana bu son 47 taqsim 90 bo'lib turibdi. Endi sizga o'tamiz, ya'ni mana bu ko'rinishdagi songa. S barobar 1 ayrilgan to'liq yozamiz buni ham. Bu 481 bo'lar ekan. Ayiramiz
Mana bu yerga chasan, ya'ni 48 ni ayiramiz. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, raqam qatnashgan davr ichida qatnashgan har bir raqam uchun bittadan 9, virgul va qavs, ya'ni davr orasida qatnashgan har bir raqam uchun esa bittadan 0 beramiz. Demak, buning holati 900 bo'lar ekan maxraji. Xo'p, umumiy maxraj bu yerda 900 bo'ladi. 900 900'ni ayiramiz. 481 dan 48 ni ayirsak 33 dan ekan, ya'ni 433 taqsim 900 barobar. Buni ayirsak 467 taqsim 900 bo'lyapti. Maxrajlarni hammasini 900 qilishimiz kerak ekan, demak buni 10 ko'paytiramiz, suratni ham maxrajni ham. Buni ham 10 ko'paytiramiz, suratni ham maxrajni ham. Endi taqqoslash o'rniga kelganda, mana bu suratlarni taqqoslasak yetarli bo'ladi, chunki maxrajlari aynan bir xil. Bularning ichida eng kattasi albatta A, keyin B, keyin C. Bizda o'sish tartibida so'ralgan ekan, demak eng kichkinasidan boshlanadi, C dan B ga yuramiz, so'ng A bo'lar ekan, C B A degan javobimizga to'g'ri keladi ushbu testimiz. Demak, C B A. Mana C javobga mos kelyapti. Endi 16. savolimiz tahlili bilan tanishamiz. 16. savolimizga ham xuddi mana shunday yo'nalishamiz do'stlar. Ko'rib turibsiz, A ni yozamiz. A barobar 1 to'liq yozamiz va buni ayirib tashlaymiz. 35 dan ayiramiz 3 ni, taqsim 90. 1 ayrilgan 35 dan 3 ayirsak 32 taqsim 90. Umumiy maxraj 90 bo'ladi. 90 dan 32 ni ayiramiz, 58 taqsim 90 bo'lar ekan. Bu shunday kutib tursin. B javob variantimizga o'tamiz, 2 taqsim 3. C javob variantimizga o'tamiz, to'liq yozishimiz kerak bo'lar ekan va buni ayirib tashlaymiz. 65 dan 6 ni ayiramiz, taqsim 90. 65 dan 6 ni ayirsak bu 59 bo'ladi. 59 taqsim 90. Endi ko'rib turibsiz, maxraj hammasida 90, demak mana bu ham 90 bo'lishi kerak. Shuning uchun suratni ham maxrajni ham 30 ga ko'paytiramiz. Shunda 60 taqsim 90 bo'ladi. Eng kattasi suratlarni solishtirganda yuqoridagi kabi suratlarni solishtirib chiqamiz. Bu yerda eng kattasi albatta 60, ya'ni B bo'lyapti. So'ng C, keyin esa A. Demak, eng kichkinasidan kattasi tomon yurishimiz kerak ekan. Mana shu tartibda bo'ladi. A, C, B. A, C, B javob variantimiz B variantiga mos kelyapti. 17-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. A to'liq yozamiz buni. Buni ayiramiz. 64 dan 6 ni ayiramiz, taqsim 90. Bu 58 taqsim 90 bo'ladi. B 50 taqsim 59 taqsim 90 o'z ko'rinishda saqlab turamiz. C 1 ayrilgan, to'liq yozamiz, buni ayirib tashlaymiz. 369 ayrilgan 36 taqsim 900 bo'ladi, chunki mana uchun bitta 9, bu uchun bittadan 0 yoziladi. Demak, bu yerda 900 hosil bo'ladi mahallalar. 369 dan 36 ni ayirsak 333 bo'lar ekan, taqsim 900. Bu maxraj 900 bo'ladi. 900 dan 333 ayirsak 567 taqsim 900. Maxraj hammasi uchun 900 bo'lishi kerak ekan. Shuning uchun maxrajlarga 0 yozib chiqamiz. Bular ichida eng kattasi qaysi bo'ladi? Eng kattasi 590. B. Demak, eng kichigidan boshlashimiz kerak ekan. Eng kichigi C, keyin A, keyin B. C, A, B. Javob variantiga mos kelyapti. 18-chi savolga o'tamiz. 18-chi savol. To'liq yozamiz, buni ayirib tashlaymiz. 72, A barobar 72 ayrilgan 7 taqsim 90. 72 dan 7 ni ayirsak 65 taqsim 90 bo'ladi. Xo'sh, B varianti esa B barobar 11 taqsim 15 tartibida yozib turamiz. C variantiga o'tamiz. C barobar 1 minus, to'liq yozamiz va buni ayirib tashlaymiz. 28 dan 2 ni ayirib 90 deb yozamiz. Sabab mana uchun bitta 9, bu uchun bitta 0 yoziladi. Xo'sh, 26, demak mana uchun 90 bo'ladi. 90 dan 26 ni ayiradigan bo'lsak 66 taqsim 90 bo'ladi. Endi ko'rib turibsiz, maxraj 26 edi. 26, 90 dan 26 ni ayirsak 64 bo'lar ekan. 64 deb yozamiz. Umumiy maxraj 90, shuning uchun mana buni 6 ko'paytiramiz, tepaga ham pastga ham 66 taqsim 90.
Demek bunlar içinde en küçükünesi S, yani 64. İkincisi 65, ikincisi ise 66. Yani S, A, B. A cevap verendik ya. Muskeli yaptı. İkinci savaşı 9. 19. savaşımız. A cevabımız 2. Bütün davarda tur deyin. Davarda tur bu yani için bana tartıyoruz paramız. Çiksiz turta kurulanadı. B cevap verendik. 2 yarımdan ayıramız. Birini 8'e bulsak. Nol bütün. Binden 125. Ve bunu ayıra deyin bulsak. 2 bütün. Evet. 5'ten ayıramız. Nol bütün. 5'ten. Demek 5, 7, 3, 1. 2 iken. Bana şu cevap çıktı. Böyle cevap variantıydı. S variantı yuta diyen bulsak. Bu bütün 2'ni yarım gibi böyle diyen bulsak. 2 bütün 4 burada. Yani bunun içinde en kattası. Kaysi. En kattası albatı kod bu S. A kısaltlanan. Kengisçi. Bu kengisi S kısaltlanan. Ondan kengisçi. Ondan kengisi S. B. Yani A, S, B. Görünüşte bunlar iken. Ve cevap variantımız Moskel yaptı. 20. savolimizga o'tamiz dostlar. 20. savol. M barobar 0,55 va davrda takrorlanyapti. 57, 57, 57, 57 va hokazo. Mana shu tartibda ketyapti. Keyingisi N. N barobar 0,5. Yani davrda takrorlanyapti. 557. 557. 557. 557 tartışta takırlan tuttu. Hoş. Ondan ki ingilizce ise korkmuşuz. L 0,5 davırda 7 takırlanan degen bu tuttu. Ondan şu tartışta yeterli. Şimdi takoslaşmamız kere bunlar kaysa bir katta. Birinci rakamlar o zor oteyin. İkinci rakamlar ham o zor oteyin. Üçüncü rakamlar ham o zor oteyin. To'rtinchi raqamlar ham o'zaro teng. 5-chi raqamlar ham o'zaro teng. 6-chi raqamlar ham o'zaro teng edi. L katta bo'lib qoldi. Eng kattasi hozir. Endi mana bu ikkalasini solishtiramiz. Chunki L eng kattaligini aniqladik. Bu ikkalasini solishtirsak, demak M katta bo'lib qoldi. Bunda javobimiz L, M, M. Ko'rinishda bo'ladi. A javob variantimizga to'g'ri kelyapti. Navbatdagi testlarimiz bilan tanishamiz. Demak, 21-chi savoldan davom ettiryapmiz. 3 bütün davarda 6 bu degani 3 bütün 6 6 6 takrorlanib turadi. 1 3 bütün 91 va ayrilgan 1 taqsim 4 0,25 bo'ladi. 3 bütün davarda 66 bo'ladi. Endi davarda 66 emas, shunchaki 3 bütün 166 bo'ladi. C javob. 4,68 ni 1 bütün 3 ga bo'lamiz. Demak 4'ün 68'ı 4'ün 3'ü bulamız. Bunu kuralım. 468'ı delik 13'ü bulamız. 3'teden 39, 7, 8, 6, 68, 0. Demek 3 bütün 6 bular iken. 3 bütün 6. Ha, bu lançede en kattası kaysı degen son kitabı. En kattası albette A buladı. En küçük nesi ise S. A bulan S. Aynen sege. D cevabı olalı. 22. 22. savalımız ge. Kaytağımız dostlar. 22. savalı kurtursuz bana bu yerde. M barobar. 0 bütün 2. 22. Takolam toplu 23. 23. 23. 23. 23. Ve halka da. Kingisi ise N. N barobar. 0 bütün 2. 223 takırlı netti. 223 takırlı netti. 223 takırlı netti. Bakın o zaman. Yani kengisi ise L. L. 0 bütün 222. 3 takırlı netti. Fakat 3 takırlı netti. Bunu sonuçta bir çıkarmış. Birinci rakam ten. İkinci rakam ten. Üçüncü rakam ten. Dörtüncü rakam ten. Beşinci rakam ham ten. Altıncı rakam gekegemde L kattaligi bulanıp kaldı. Yani kengi rakam kengen ise M ham kattaligi bulanıp kaldı. Demek L, M, N. En küçükkenesi N, en kattası L. Bu A cevapka doğru kelyapti.
23. 23. Quyidagi oddiy kasr ko'rinishida berilgan sonlardan qaysilarini chekli o'nlik kasr ko'rinishiga keltirib bo'lmaydi? Maxrajlari bilan ishlaymiz bu yerda do'stlar. Birinchisi 40 ko'rib turibsiz. 40 ni quyidagi tartibda yozsak bo'ladi. 2 ni kubi ko'paytirilgan 5. Demak, maxrajda ham 2 ning ham 5 ning yoki alohida-alohida darajalari kelsa, bu o'nlik kasr hisobida qarasak bo'ladi, chekli o'nlik kasr hisobida. 28 ni esa 2 ni kvadrat ko'paytirgan 7. 7 qatnashyapti. Bizga faqat 2 bilan 5 bo'lish kerak. Shuning uchun buni keltirib bo'lmaydi. Hop, 3-sini qaraydigan bo'lsak 35, 35 ni 5 ko'paytirgan 7 deymiz. Ya'ni 2 bilan 5 qatnash kerak faqat maxrajda tub ko'paytuvchilarga ajratganda. Endi bu yerda ham 3 ham to'g'ri kelmaydi. Keyingisi 250. 250 ko'rib turibsiz. Dastavval mayda qisqaradigan bo'lsa qisqartirib olganimiz ma'qul. 9 2 qisqartiribmiz 125. Ya'ni 125 ni 5 ni kubi deb olsak bo'ladi. Demak, bu ham bo'ladi. Bizdan keltirib bo'lmaydigan so'ralgan, ustiga chizib tashladik mana 2 bilan 3 ni keltirib bo'lmaydi. B javobga to'g'ri kelar ekan. 24 da ham xuddi shu gap ketadi. 24 32, 32 bilasiz 2'nin 5. derecesi keltirib bo'ladi. Bizden yani keltirib bo'lmaydi deb so'ralyapti. 160, 160 bu 2'nin 4'üncüsü ko'paytirilgan. 2'nin 5'üncüsü ko'paytirilgan 5 eken. 32'nin 5'i ko'paytirsak bo'ladi. 48, 2'nin 3'üncüsü, 2'nin 4'üncüsü ko'paytirilgan 3 eken. Bizde fakat 2 bilan 5 katnasi keltirib bo'ladi. 3 katnashgan uchun begona bu. Begona son 9 ko'paytiruvchiga ajratganimizda. Demek ki bunu ham keltirib bo'lmaydi. Keyingisi 14. 14 ham 2 ko'paytirilgan 7. Bizda esa faqat 2 bilan 5 qatnash kerak edi. 7 ham begona son. Shuning uchun buni ham keltirib bo'lmaydi. 3 va 4 larni keltirib bo'lmasa ekan B javobga mos kelyapti. Keyingisi quyidagi 25-sal xuddi shunday. Bu ham keltirib bo'lmaydi. Buni ham so'rayapti. Demak, 2 ning 3-uncisi ko'paytirilgan 11 yozamiz birinchi qasr. Maxrajini 11 qatnashgani uchun buni ham keltirib bo'lmaydi. 125 yozilgan 5 ning 3-chisi ham keltirib bo'ladi buni. 75 kelgan keyingi o'rinda 75 3 ko'paytirilgan 5 ning kvadrati buni ham keltirib bo'lmaydi. 80 kelyapti. 80 ni 2 ning 4-chisi ko'paytirilgan 5 deb olsamiz buni keltirib bo'ladi. Demak, 1 va 3 lar keltirib bo'lmaydi. C javob mos kelar ekan. 26-chi savolimizga keladigan bo'lsak 26. savolimiz. Demak, bu ham keltirib bo'lmaydi. Bu yerda ham o'sha gap. 625 5 ning 4-chi darajasi keltirib bo'ladi. 64 2 ning 6-chi darajasi. Buni ham keltirib bo'ladi. 75 3 ko'paytirgan 5 ning kvadrati. Bu yerda 3 ko'rib tursiz, 3 ni 3 begona son, buni keltirib bo'lmaydi. Shuning uchun ustidan chizyapmiz. 375 375 3 ko'paytirgan 5 ning kubi hisoblanadi. Bu yerda ham 3 qatnashyapti. A bizning qoidamizga ko'ra faqat 2 yoki 5 qatnashishi kerak yoki ular birgalikda. Demak, bu yerda ham 3-chi va 4-chi kasrlarni chekli o'nlik kasr ko'rinishi keltirib bo'lmaydi. Demak, C javobga to'g'ri kelar ekan bu ham. 27-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Davri 0 yoki 9 dan farqli bo'lgan cheksiz davri o'nlik kasrni ko'rsating degan. Qaraymiz birgalikda. Demak, m dan boshlaymiz. Tepani ham pastni ham 100 ga ko'paytirsak 100 taqsim 33 bo'ladi. Bu 3 butun davrda 3 ga teng bo'ladi. Ya'ni davri 0 ham emas, 9 ham emas. Bu to'g'ri keladi bizning shartlarimizga. N javobga qaraydigan bo'lsak, n barobar 247 davrda 123 bo'ladi. Bu ham davri 0 ham emas, 9 ham emas. Bu ham to'g'ri keladi. P o'zi ko'rinib turibdi, yozib o'tirmadim. Davri 8 ga teng, 0 ham emas, 9 ham emas. Bu ham to'g'ri keladi. Endi q ga o'tadigan bo'lsak, 172 taqsim 99. 172 ni 99 ga bo'ladigan bo'lsak, 1.73 taqsim 99 yoki biz bir davri 73 deymiz. Bu ham davri 73, 0 ham emas, 9 ham emas. Bu ham to'g'ri keladi. L ga keldik. L 17 taqsim 20. 17 dan 20 ga bo'lsak, 0.185. Davrini 0 deb olsak bo'ladi, chunki 0.185 0000 deb olsangiz haqqingiz bor. Bu esa to'g'ri kelmaydi, chunki davri 0 ga teng bo'lib qoldi. Bitta L to'g'ri kelmadi, qolgan hammasi mos keladi. M, N, P hamda Q. C javobga to'g'ri keladi.
Xuddi shu qoida 28 ga ham ketadi. 28-inchisini qaraymiz. M ga qarasak 2.32 davrda 6. Demak, bu ham davr 0 ham 9 ham emas. Bu ham to'g'ri keladi. N ga qaraydigan bo'lsak 7.99. Buni biz 0 butun davrda 0.7 deymiz. Bu ham to'g'ri keladi. Chunki davrda davri 0 ham emas, 9 ham emas. 0.7 boshqaday 0 emas har holda. Hop. P 5.16. 5.16 ni bilasiz, bu 10 lik asr. 5 ni 16 ga bo'laman, ya'ni 50 5 ni 16 ga bo'lishimiz kerak. 0 beramiz, 0 ajratamiz. 3 48 20. Hop, bittadan 16 yana 4 0 ikkitadan 32 8 0 5 0 3 1 2 5 0 0 0 0 deb yozsangiz bo'ladi. Ya'ni 0 butun 3 1 2 5 davrda 0. Bizdan bu so'ralmagan. P to'g'ri kelmaydi. Keyingisi. Bu davrda 2 ga tengligini ko'rib turibsiz. Uni yozib o'tirmadim. Bu ham to'g'ri keladi. L da esa bunday davomida yana 0 yozsangiz mumkin, chunki 3 ta nuqta qo'yilmagan bu yerda. Ya'ni davri 0 ga teng bo'lgan davr kasi bo'lib turibdi. Bu ham to'g'ri kelmaydi. To'g'ri keladiganlari qaysi bo'ldi bizda? M bo'ldi, N bo'ldi va Q bo'ldi. C javobga mos kelyapti. Keyingisi 29-inchi savolimizga qaytamiz. 29-inchi savolimiz 3 7 3 to'liq va buni ayirib tashlaymiz. 373 dan ayiramiz 3 ni taqsim 2 ta 9. 370 taqsim 99. Buni ham to'liq yozamiz va ayirib tashlaymiz. 219 ayirgan 2 taqsim 9 9 0. 9 qatnashadi bunga. Bunga esa 0. 217 taqsim 990. Ikkalasini bir-biridan ayirishimiz kerak ekan. 370 99 minus 217 990. Umumiy xaraj 990. 990 99 ga bo'lsak 10 tadan 3700 ayirgan 217 barobar. 3702 tak. 700'den 217'ni ayıradığım olsak 3000 483 ga doğru geldi. 990. Bu suratını işledik. Fakat hazır surat çıktı. Şimdi mahrajga o'tadigan bo'lsak 5'ni 990 ko'paytirib 513 ni qo'shadigan bo'lsak bu ham 3483 taqsim 990 bo'lar ekan. Va ikkalasi teng sonlar o'zaro nisbati 1 ga teng bo'ladi. Javobimiz 30-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Dastavval ishlarga ajratib olishimiz kerak bo'ladi. 1-chi ish, 2-chi ish, 3-chi, 4 va 5-chi ishlarga ajratib olamiz. Demak, 1-chi ishimiz 1.0 1.108 2 taqsim 25. 1.108 ni 1.8 taqsim 100 deb yozib olamiz. Minus 2 taqsim 25. Umumiy xaraj 100 bo'ladi. Shunda bunga 4 tadan, bunga 1 tadan. 108 ayrilgan 8. Ya'ni 100 taqsim 100 bo'lar ekan, javobi 1. Ikkinchi ishimiz. 1 ni bo'lamiz 4 taqsim 7 ga. Demak, 1 ko'paytirgan 7 taqsim 4. Ikkinchi kasrni teskari yozib oldik. Ya'ni 7 taqsim 4 ni o'zi. Uchinchi ishimiz. 0.25, 25 taqsim 100 bo'lgan 1 taqsim 3. 25 larga qisqartirib olsak bo'ladi. Bu yerda 4, bu yerda 1 qoladi. Ya'ni 1 taqsim 4 ko'paytirgan 3 taqsim 1 yoki 3 taqsim 4 deymiz. 4-chi ishga o'tamiz. 4-chi ish ayirishimiz kerak ekan. 7 taqsim 4 dan ayiramiz 3 taqsim 4 ni. Umumiy xaraj 4 ni o'zi bo'ladi. 7 dan 3 ayiramiz 4, 4 taqsim 4 1 ga teng. Va keyingi 5-chi ishimiz esa 1 ga qo'shamiz 0 butun davrda 3 ni. Yoki 1 butun 3 taqsim 9 bo'ladi. Bu davrda qatnashgan har bir raqam uchun 9 yozardik. 3 ga qisqartirsak 1 taqsim 3 bo'ladi yoki 1 butun 3 dan 1 ko'rinishda bo'ladi. Ushbu javob B javobga to'g'ri kelyapti, ya'ni 4 taqsim 3. B javobga to'g'ri kelyapti. 31-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Demak, qavs ichini yozamiz. Birinchi mana bu 1 4, 3, ya'ni 7 taqsim 4 ko'paytirilgan bo'lingan ekan. 1125 taqsim ayrilgan
175 tersim 100. Buru 6 tersim 9. 7 tersim 4 kopaytırgan 1000 tersim 1125. Ergen 175 tersim 100. Kopaytırgan 9 tersim 6. Endi qisqaradigan qisqartirib ko'ramiz. Mana buni qisqartirsak 125 ga bu yerda 8 qoladi. Bu yerda 9. Mana buni ham 25 ga qisqartirsak bu yerda 7 qoladi, bu yerda 4. İkkalasida ham ko'rib turibmiz do'stlar 7 taqsim 4 bor. Mana shu 7 taqsim 4 ni qansini tashqariga olib chiqib ketsak bo'ladi. Qavs ichida o'qoladi nima qoladi? 7 taqsim 4 qavsini tashqariga chiqaradigan bo'lsak 8 taqsim 9 ayrilgan 9 taqsim 6 bo'lar ekan. 3 ga qisqartirsak bo'ladi mana bu 3 taqsim 2. Ko'rinishda bo'lar ekan. 7 taqsim 4 ko'paytirilgan 18. 18 ni 9 ga bo'lsak 2 donadan 18 ni 2 bo'lsak 9 donadan. Ko'paytirsak 16 ayrilgan 27. 16 dan 27 ni ayiramiz. Minus 11 taqsim 18. Mana endi bu minus 77 taqsim 72 ga teng bo'lar ekan. Xo'p. Davomida bu birinchi ish bo'ldi qavs ichi. Endi ikkinchi ish bo'ladi. Minus 77 taqsim 72 ni ko'paytiramiz. 1 ga 7 ni ko'paytirib 5 ni qo'shamiz mana bu yerda. Demak 12 taqsim 7. Qisqartirsak bu yerda 6 qoladi. Bu yerda 11. Ya'ni minus 11 taqsim 6 bo'lar ekan. Keyingi ishimizga o'tamiz. Keyingi ishimizda 2, 8, 3 davrida to'liq yozamiz va buni ayirib tashlaymiz. 2, 8, 3 dan ayiramiz 28 ni. Taqsim 90 bo'ladi bu uchun 9, bu uchun 0. Xo'p. 2, 8, 3 dan 28 dan ayirsak 255 bo'lar ekan. 255 taqsim 90. Endi 255 dan ikkalasini ham 5 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak, mana shunday turib tursin. 255 taqsim 90 ayrilgan 11 taqsim 6 bo'ladi, chunki ayirish kelgan. Bunda hech 90 bo'lsin, 90 ni 90 ga bo'lsak bittadan, 96 ga bo'lsak 15 tadan. 255 ayrilgan 165 barobar. Xo'sh, bundan buni ayirsak 90 taqsim 90 bo'lyapti. 90 ni 90 bo'lsak 90 ni 90 ni 1 degan javob kelib chiqar ekan. 3-chi 32-chi savolimizga o'tamiz. 32-chi savolda ham quyidagicha ishni bajaramiz do'stlar. 16 ni 3 ko'paytirib 1 ni qo'shsak 19 taqsim 3 ko'paytirgan 5 taqsim 9 deb yozamiz mana buni. Buni plus 4 taqsim 9 ko'paytirilgan 19 taqsim 3 deb yozamiz. Ya'ni ikkalasida ham 19 taqsim 3 bor. 19 taqsim 3 ni qavsni tashqariga olib chiqib ketadigan bo'lsak, qavs ichida 5 taqsim 9 plus 4 taqsim 9, ya'ni 1 bo'lyapti bu yerda. 5 ga 4 qo'shsak 9, 9 9 bo'lamiz 1. Ya'ni 19 taqsim 3 o'zi chiqar ekan. Hop, ikkinchi ish 19 taqsim 3 ko'paytirilgan 4 ni 19 ko'paytirib 5 ni qo'shamiz. 76 81. 81 taqsim 19 bo'ladi. 19 dan qisqartirsak bo'ladi. 81 3 ga bo'lsak esa 27 degan javob kelib chiqar ekan. 4 33-chi savolga o'tamiz. 33-chi savol. Dastavval suratni ishlaymiz do'stlar. 0.8 davrida 3, 0.4 davrida 6. 83 dan 8 ayirib 90 90 ga bo'lamiz. Ya'ni to'liq ayirib buni ayirib tashlaymiz. To'liq bo'lsa buni ayirib tashlaymiz. 46 dan 4 ni ayiramiz 90. 83 dan 8 ni ayirsak 75, 46 dan 4 ni ayirsak 42 taqsim 90. Ikkalasi 33 taqsim 90 bo'lar ekan. 33 taqsim 90 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 11 taqsim 30 bo'ladi. Keyingisi maxrajni ko'rib tursiz, maxrajda 11 taqsim 30 ni bo'lishimiz kerak ekan 3 taqsim 9 ga. Xo'p. Ko'paytiramiz tepaga. Bu bilan buni qisqartirsak 1 3 qoladi. Tepaga ko'paytiriladi bu. Bu esa bunga. 3 ni 11 ga ko'paytirsak 33 taqsim 30. Ikkalasini ham 3 ga qisqartirsak 11 taqsim 10 yoki 1/1. A javobga to'g'ri kelyapti. 34-chi savolimizga o'tamiz. 16 ga 81 ni qo'shamiz. 16 plus 81 bu 97 bo'ladi. 1 plus 61 taqsim 36. Umumiy maxraj 36 bo'ladi. 36. 36 ni 61 qo'shsak 97 bo'lar ekan. Keyin esa 36 ga bo'lishimiz kerak ekan. Ya'ni 97 ko'paytirilgan 97 taqsim 36 suratda yozilgan. Hozir birinchi ish ko'paytirilgan 1 taqsim 36 bo'lib ekan mana bu yerda. Biz ko'paytirib o'qib yozdik. Natija 97 ning kvadrati taqsim 36 ning kvadrati bo'ladi.
Hop, surat mana shunday chiqdi. Endi makhrajga o'tamiz. Ikkinchi ish. 4 davrda turibdi. 4 taqsim 9 bo'lamiz. Bu yerda ham 4 davrda turibdi. Ya'ni 1 taqsim 4 taqsim 9. 9 tepaga chiqadi. 4 taqsim 9 plus 9 taqsim 4. Umumiy makhraj 36 bo'ladi. Bunga 4 dan bunga 9 dan. 16 plus 81. Ya'ni 97 taqsim 36 bo'ladi. 3-chi ish, suratni ko'rib turibsiz. 97 taqsim 36 ni kvadratda surat, makhrajda esa katta kasr chizamiz, ya'ni makhraj mana bu qism, mana bu ich ham 97 taqsim 36 bo'libdi-yu, kvadrati bo'libdi-da. Kvadrati bor ekan. Ya'ni ikkalasi bir xil son qisqarib ketadi. Davomida 0.4 ekan. 0.4 ning o'zi bo'ladi javobi. A javobga to'g'ri keladi. 6-chi 35-ci savolimizga o'tamiz. Demak, 35-ci savol suratni birinchi ishlab olamiz. 0.2, ya'ni to'liq bo'lsa, buni ayirib tashlaymiz. 24 dan 2 ni ayirib 90 deb yozamiz. Ko'paytirgan 4 5 11 ko'paytirib 1 ni qo'shamiz, ya'ni 45 taqsim 11 plus 2 ni 4 ko'paytirib 1 ni qo'shsak 9 taqsim 4 bo'lu, bu 1 5 ko'paytirib 4 qo'ysak, bu ham 9 taqsim 5 bo'lar ekan, ya'ni mana buni hisoblasak 20 2 taqsim 90 ko'paytirgan 45 taqsim 11 plus 9 taqsim 4 ko'paytirgan 5 taqsim 9 bo'lar ekan. 9 dan qisqartirib tashlaymiz. Mana bu yerda 45 bilan 90 qisqaradi. Bu yerda 2, bu yerda 1 qoladi. Xo'p. 2 ga 11 ni ko'paytirsak 22, xolos bu yerda 1 degan javob qolyapti. Ya'ni tepada 1 plus bu yerda esa 5 taqsim 4 ni chiqib ketamiz. 5 taqsim 4 yoki boshqacha qilsak 9 taqsim 4 bo'lar ekan. Surat tayyor. Endi makhrajga o'tamiz. 1 butun 10.000 dan 1000 dan 125 plus 2 ni 3 ga ko'paytirib 2 ni qo'shsak 2 3 ko'paytirsak 6 2 ni qo'shsak 8 8 taqsim 3 ni minus 1-chi darajasi. Buni quyidagicha ifodalasak bo'ladi. 3 taqsim 8 deb olsak bo'ladi. Minus 1 bo'lganligi hisobiga. Demak, buni quyidagicha 1 butun 125 plus 3 ni 8 ga bo'lsak, demak 0.375 bo'ladi ekan barobar. Yani qo'shamiz bilan 5 ga 5 qo'shsak 0 bo'ladi. 2 ga 7 ni qo'shsak 9 bo'ladi bir dildagina. Ya'ni 0 bo'ladi. 1 ga 3 qo'shsak 4 bo'ladi bir dildagina. Ya'ni 5 bo'ladi. 1.5 bo'lar ekan xullas. Surat tayyor, makhraj tayyor. Endi bularni 9 taqsim 4 1.5 ma keling 3 taqsim 2 ko'rinsa bo'laylik. Mana 3 bilan 9 ni qisqartirsak bu yerda 1, bu yerda 3. 4 bilan 2 ni qisqartirsak bu yerda 1, bu yerda 2. Natijada 3 taqsim 2 degan javob qoladi, ya'ni 1.5. B javobga to'g'ri kelyapti. 36-chi savolimizga o'tamiz. 36-chi savolda suratdan boshlaymiz do'stlar. Surat 0.48 ko'paytirib 0.75 plus 0.52 ko'paytiruv deb olsak bo'ladi, chunki mana bu 1/1 taqsim 3 ni biz 4 taqsim 3 ko'rinishda yozamiz, bo'lib bo'lgani uchun teskarisi 3 taqsim 4 ko'rinishda bo'ladi. Endi keling mana 48 ni quyidagicha yozaylik. 48 taqsim 100 ko'paytirilgan 75 taqsim 100 plus 52 taqsim 100 ko'paytirilgan 3 taqsim 4. Mana buni 3 taqsim 4 ligini bilamiz, 25 ga qisqartirsak ikkalasida ham 3 taqsim 4 bo'lganligi uchun 3 taqsim 4 larni qamsdan tashqariga olib chiqamiz. 48 taqsim 100 plus 52 taqsim 100. 48 ga 52 ni qo'shsak 100 chiqadi, ya'ni natijada 34. 3 taqsim 4 uzr. 3 taqsim 4 ko'rinishda bo'lar ekan. Surat tayyor, endi makhrajga o'tamiz. Makhraj. Mana bundan qavs ichidan boshlaymiz. 0.davrda 3 plus 0.davrda 6 barobar 3 taqsim 9 bo'ladi buni ko'rinishi. Bunisi esa 6 taqsim 9. Natija 1. 3-chi ish shuni bo'lishimiz kerak ekan mana bunga. 1 bo'lingan, kelish 12 taqsim 1000 deb yozaylik. Barobar 1 1000 taqsim 12 bo'lar ekan. Ya'ni agar buni 4 ga bo'ladigan bo'lsak, tepa 250, past 3 ko'rinishda bo'ladi. 4-chi ish suratda chiqqan 3 taqsim 4 ni olamiz 250 taqsim 3 ga. 3 ga 3 ko'paytirsak 9 bo'ladi. 4 ni 250 ko'paytirsak 1000 bo'ladi. Ya'ni 9 ni 1000 ga bo'lsak 0.1000 dan 9 ko'rinishda bo'lar ekan va D javobga mos kelyapti. 37-savolimizga kelamiz. 37-savol. Xo'p.
Surat. Birinci iş. Birini 3'e kopartırıp 2'ni koşamız. 15 taksim 13 kopartırken. Toru kazanız ve bunu ayırtlaşırız. 43'ten toru ayırırız. Taksim 90. Plus 2 bulu toru kazanız ve bunu ayırtlaşırız. 13 minus 1 taksim 9. Beraber. 15 taksim 13 kopartırken. 39 taksim 90. Plus 2 kopartırken. 9 taksim 12. Görünüşte bularken. Kelin mana bularni 3 ga qisqartirib olsak 13 taqsim 30 bo'ladi va bu yerda 13 dan qisqartirsak ham bo'ladi, 1 qoladi. 15 bilan 30 ham ketar ekan bu yerda 2, bu yerda 1. Suratda 1, makhrajda 2 qoladi. Endi buni hisoblasak 3 ga qisqartiradigan bo'lsak bu yerda 3, bu yerda 4. Va bu bilan buni qisqartirsak bu yerda ham ketar ekan 3 taqsim 2. Suratda 1 taqsim 2 plus 3 taqsim 2. Ya'ni 1 ga 3 ni qo'shsak 4, 4 ni 2 ga bo'lsak 2. Surat 2 chiqyapti. Endi ikkinchisi makhrajga o'tamiz. 3 taqsim 8 plus 125 taqsim 1000 bo'ladi, chunki 1 bo'lgan ekan 3 ta raqam keladi. 125 ga qisqartirsak 1 taqsim 8 bo'lar ekan. 3 plus 1 makhraj 8 degicha saqlanib qoladi. 4 taqsim 8, ya'ni natija 1 taqsim 2. Bu yerda 1 qoldi, bu yerda 2. 3-chi ish 2 ni bo'lishimiz kerak 1 taqsim 2 ga. 2 tepaga chiqadi. 4 taqsim 1, ya'ni 4 chiqar ekan. 4-chi ishimiz esa shu 4 dan ayiramiz 256 ni 2 marta ildizdan chiqarishimiz kerak bo'lar ekan. 4 minus ildizdan 16 bo'ladi, chunki 256 dan 16 chiqadi va 16 dan 4 chiqadi. 4 minus 4 teng 0 bo'lar ekan. B javobga mos kelyapti. 38-chi testimiz taxminan tanishamiz, demak birinchi surat bo'ladi. Mana buni 2 taqsim 9 ko'rinishda yozib olamiz. Ko'paytirilgan 625 taqsim 1000 ko'rinishda yozamiz ushbu sonni. Buni esa 45 taqsim 10 plus 1/8 18 taqsim 10. Buni esa 175 taqsim 1000 ko'rinishda yozamiz. Ko'paytirilgan 5 taqsim 9. Mana buni 5 taqsim 9 ko'rinishda yozib oldik. Qisqaradiganlar qisqartirib yuboramiz. 125 ga qisqartirsak bu yerda 5, bu yerda 8. Endi 9 bilan mana buni qisqartirsak bo'lar ekan, bu yerda 5 qoladi. Xo'sh. Mana 2 ta 5 uchun 2 ko'paytirgan 5 ga 10 ni qisqartirsak to'g'ri keladi. Ya'ni bu yerda 5 taqsim 8 qoldi. Yozib qo'yamiz. Xo'sh, bu yerda 9 bilan buni 18 ga qisqartirsak 2 qoladi. 2 bilan 5 ko'paytmasa 10 bilan qisqarib ketadi. Bu yerda ham 25 ga qisqartirsak 40 qoladi. Mana bu yerda 25 ga qisqartirsak 7 qoladi. Ya'ni 7 taqsim 40. Umumiy makhraj 40 bo'ladi. Bu yerga 5 tadan, bu yerga 1 tadan. 5 ga 5 ko'paytirsangiz 25, 7 ni qo'shsangiz 32. Ikkalasini ham 8 ga qisqartirsangiz 4 taqsim 5. Hop, makhrajga o'tib olamiz, makhraj. Makhrajimiz 6 taqsim 7 ko'paytirilgan. Mana buni yozib olamiz. 7 taqsim 3 minus buni ham yozib olamiz. 7 taqsim 6 ko'rinishda yozamiz. 1 ga 6 ni ko'paytirib 1 ni qo'shamiz. 6 taqsim 7. Ahamiyat bersangiz, ikkalasida ham 6 taqsim 7 bor. Qalasdan tashqariga olib chiqib ketamiz 6 taqsim 7 ni. 7 taqsim 6, 7 taqsim 3, 7 taqsim 6. 6 taqsim 7 ni o'zi yozib turamiz. Umumiy makhraj 6 bo'ladi. 6 ni 3 ga bo'lsak 2 dan, 6 ni 6 ga bo'lsak 1 dan, 2 ni 7 ga ko'paytiramiz 14 va 7 ni ayiramiz 7. 7 taqsim 6, 6 bilan 6 qisqarib ketadi, 7 bilan 7. Natijada 1. Suratda 4 taqsim 5, makhraj esa 1. 4 taqsim 5 ni 1 ga bo'lsak 4 taqsim 5 chiqadi. 4 taqsim 5 degan 3-chi ish bo'ldi. 0.8 ga to'g'ri kelar ekan. C javob. Keyingisi. 39-chi savolga yetib keldik. Xo'sh, 2.75 ko'paytirilgan 36 taqsim 99 ko'rinishda yozamiz buni. Minus 2.75 ko'paytirilgan. Mana bu 8 taqsim 9 taqsim 8 bo'ladi. Bo'lib bo'lganligi uchun 8 taqsim 9 ko'rinishda yozamiz. Xo'sh, ikkalasida ham 2.75 qolsa tashqari olib chiqib ketadigan bo'lsak, bu 9 ga qisqartirib yuborsak bo'lar ekan. Bir yo'la 4 taqsim 11. Ya'ni 4 taqsim 11 minus 8 taqsim 9 ko'rinishda bo'lar ekan. 2.75 ko'paytirilgan. Makhraj 99 bo'lsin. Bunga 9 tadan, bunga 11 tadan. 9 ni 4 ko'paytirsak 36, 8 ni 11 ga ko'paytirsak 88. 275 ham keling, 10 ga qisqartirib ko'rishni yozib olaylik. 275 taqsim 100 bo'ladi, xo'p. 30
88'e 36'ını ayırsak 2 var 5 minus 52 bularken tasım 99. Şimdi bu yerden bana bu kelesini 5'ye kıskarsın malumu. 5'ye kıskarsa bir yerde 20 kaladı. Bunu 5'ye kıskartırsak 5'teden 2 derdi. Yani 5'ten 55'teden bularken 99 bölen 55 kıskaradı. Bunu da 5'teden bunu da 9'dan yazamız. Kola olursa bunu 5 bölen 20'ye kıskaradı. Bu yerde yana 4 hosil buladı. 4 bölen 52'ye kıskartırsak 13 hosil buladı. Xullas minus 13 taksim 9'ye tenkildi. Bu birinci işimiz buldu. Şimdi ikinci işimiz bilen tanışalımız. İkinci işimiz minus 13 taksim 9'u kopaytıramız. Yani bana bunu gel. Yani 27 taksim 10 gel. Kıskartırsak 3 kolada böyle bir. Yani minus 39 taksim 10. İkinci işimiz ham şu yerde tügeldi. Üçüncü işi koytamız. Üçüncü işimiz bana bunu doğru kazı olamız. Doğru kazı olamız ve bunu ayırt başlayalımız. 183 ayrılı 18 taksim 90. Kopaytırılığında 36 taksim 10. Var olay. 183'den 18 ayırsak 165 bularken. Hop. 165 taksim 90. Kopaytırılığı 36 taksim 10 ile doğru geliyordu. Kelesini ham 9 diye bölüyor bu arada. 4 taksim 10 bularken. Hop. Şimdi bana bu 4 bulan 10 ile kısaltırsa 5 kalırdı. Bir de 2 kalırdı. 5 bulan 165 kısaltırsa 3. 33 bo'ladi. Ya'ni suratda 66, makhrajda 10. 66 taqsim 10. Kalasini chiqqan bir-biriga qo'shimiz kerak bo'lar ekan. 4-chi ish bo'lsin bu. Minus 39 taqsim 10, plus 66 taqsim 10. Xo'sh, endi bular nima bo'ladi? 66 dan 39 ni ayirsak. Xo'p, 6 dan 9 ni ayirsak 7 bo'ladi. 5 dan 3 ayirsak 2 bo'ladi. Taksim 10. Yok ki 2 bütün 10'dan 7 olarakken B cevapki Moskel yaptı. 40. testimiz tahlil bilen tanışalımız. Toluk adamız. Bunu ayırt başlayalımız. 56 ayırken 5. Taksim 90. Biliyoruz. Bunu ham 18 taksim 9'u göz koyalımız. 56'dan 5 ayırsak 51 taksim 90. 8 taksim 9. Bu makraç. 90. 90-90'ı bulsak 99'u bulsak 10. 51 plus 80. 51'e 80'ı bulsak 131 taksim 90. Hoş. 131 taksim 90. Yani 131 90'ı bulsak kanak olarak buluşu mümkün. Bitteden. 90. 41 çaldı. 0. 1 acı katıladı. 5'ge tortmaydı. Tortta. 360. 50. Yara bitti. Yani 5'lerden birisi buladı. 950. Yani 50. Yani 0 acı katıyoruz. Yani 5. Direkt 1 bütün. Aha kadar 5 takırlarını getirdi. Yani 1 bütün 4. Tanrıda 5 kuruluşta buladı. Size cevap ki. Moskel yaptı. 41. savunumuz. Tamız 41. savunumuz. Aslında bak ki bana bu kısmını fark koyduk. İşte. Yani kendisi kalan kısmını. Demek birinci iş. 1 taksim 2 plus 1 taksim 3. Makyaj 6 buladı. 6'ını 2'ye bulsak 3'teden. 6'ını 3'ye bulsak 2'teden. 5 taksim 6. İlk geçiş 5 taksim 6 suratta makhrajesi 58'den 5 naira 90'ya bulamız. 5 taksim 6 58'e 3 ayırsak 53 taksim 5 naira ayırsak 53 taksim 90 buladı. Bunu buna kısaltırsak 15 tepeye kopartıramız bunu 75 taksim 53 yani orta orta çeke çeke dediğinde. Üçüncü iş. Üçüncü iş kopartıramız 75 taksim 53'ünü. Kopaytıramız 53 taksim 50 ke. Nasıl bolu oturttuk oruz kurtursuz bol işte ise ikinci kase tezgahı uzunlardı ve kopaytırlardı. 53 ile kıskartıramız bunlarla kıskartırsak buladı. 25 ke kıskartırsak 3 taksim 2 kaladı. Ana indi 4 önce iş kurtarmız 4 önce iş. Doğru kazanız bunu ayrı taşlayalımız. 62'den 6 ayrı 90 kopaytırırken 2'ni 2 kopaytırıp 1'ni boşalımız 5 taksim 2. Baraba 56 taksim 90 kopaytırı 5 taksim 2. Buna bunu kıskartırsak 18 kaladı. Buna bunu kıskartırsak 28 kaladı. İkalasını hamsak 2'ye kıskartırsak 14 taksim 9 kaladı. Demek 14 taksim 9'da yazıp duramız. 5. iş. Bana bunu toluk yazalımız. Bu neyse toluk. 43'den toru ayırıp 90'ya bulamız. Koşulgen 14 taksim 9.
Hayır abi, 3 taksim 2 kere. Çünkü bana bir yerde 3 taksim 2 çıkan idi. Bunun makarajı ne buladı? Bunun makarajı 90 buladı. Bunun bir teden, bunun 10 teden, bunun 45 teden. Derdi. 39 kaldı. 39 plus. Burası 40. Ayrılgen. Burası 35. 40'tan burası 35 ayırsak. 39 plus 5 buladı. Taksim 90. Bak, bu 44 taksim 90 buladı. Yani 44 22 taksim 45 desek buladı. Kere 22 ile 45 gibi olsa kanak kalırlar, kuzatırlar. 0 acıratamız 0. 5 tadan kekmeydi 5 tadan 4 tadan 180. 40 buladı bu. 40 buladı. 0 acıratamız. Bu bunga 8 tadan 360 buladı. Yani 40. Yani 0, yani 8. Xullas 0 butun to'r davrida 8 bo'lar ekan. Javobimiz A. Keyingi savolga o'tamiz. Bu 42-chi savol. Min sigma 1 taqsim 6 plus to'liq yozib, buni ayirib tashlaymiz. 22 dan 2 ni ayiramiz, taqsim 9. Xo'sh, min sigma 1 taqsim 6 plus 20 taqsim 9. 3 ga qisqartirsak mana buni. Bu yerda 3 2 qoladi. Bu yerda 7 qoladi. Shunda umum xaraj 18. 18'de 2 bo'lsak 9 da, 18'de 9 bo'lsa 2 da. Yani 9 7 ko'paytiryapmiz. Minus 63 plus 40. Natija minus 23 taqsim 18 bo'ladi. Aynan buni o'qiradigan bo'lsak minus 1 butun 18 5 bo'ladi. Buni butun qismi so'ralgan. Do'stlar, butun qismi minus 2 ga teng bo'ladi. Xo'p, nima uchun minus 2 ga teng bo'ladi? Chunki 2 butun 5 ning butun qismi 2 ga teng. 3 butun 4 ning butun qismi 3 ga teng. 0 butun 9 ning butun qismi 0 ga teng. Minus 0 butun 5 butun qismi minus 1 ga teng. Minus 1 butun 8 butun qismi minus 2 ga teng. Mana shu tartibda ketadi. Shuning uchun javobi minus 2. Xo'sh, 14-chi savolimizga o'tamiz. 14-chi savol. Chekni cheksiz davr o'nlik kasr ko'rinishida yozing deyilgan ekan. Xo'p, cheksiz davr o'nlik kasr ko'rinishida yozishga harakat qilib ko'ramiz. Hozir bu yerda 127 ni 995 ga bo'lish masalasini qarab o'tishimiz kerak bo'ladi. 0. Buning ichida 3 ta deyolmaymiz, 2 tadan bor. 0 1 dilda 9 kara 2 18, 1 dilda 19, yana 1 dilda 4 2 ko'paytirsak, xo'sh, 8 yana 1 dilda 9. Natija 0 7 dilda 9 8 bo'ladi. Bu yerda esa 11 qoldi. 2 2 80 0 ajratamiz. Xo'p, 0 ajratsak, ana endi 0 da buning ichida 4 ta bor desek 2800 490 990 990 ga 990 hoşlay 1980 yana sig'ar ekan 6 ta desek 6 deb ko'raylik 6 ni 5 ko'paytirsak 0 3 tilda 9 6 ko'paytirsak 54 3 tildagi bilan 50 7 5 tilda bo'ladi. 6 ga 4 ko'paytirsak 20. 4 5 tilda 29. Oshib ketar ekan, demak 5 tadan berishimiz kerak ekan. 5 ga 5 25, 2 tilda. Hop, 5 ga 9 ko'paytirsak 45, 2 tilda 47, 4 tilda. 5 ga 20 4 ko'paytirsak 20. Mana bu yerda. 4 tildagi bilan demak 20 4 bo'ladi. Taqsim 5 2 3. Yana 0 beramiz. 0 bersak endi bu yerda 6 dan bersak bo'lar ekan. 0 3 tilda 9 kara 6 54 57 5 tilda 6 ni 4 ko'paytiramiz 20 29. Endi buni hisoblaymiz 0 5 tane 8 bu yerda 2 1 qoldi. 2 2 80. Yana boshdan ketar ekan. 256 256 256 ko'rinishda. Ha, uzr. 56 56 56 ko'rinishda ketar ekan bu. 56 56 56. Ya'ni 3 butun 2 davrda 56 ko'rinishda bo'ladi. D javobga mos kelyapti. Keyingi savolimizga o'tamiz. Keyingi savol. Mana bu yerda 81 bilan 517 ni qisqartirsak bo'ladi. Bu yerda 7, bu yerda 1 qoladi. Xo'sh, buni ham qisqartirsak bo'ladi. Bu 2 qoladi, bu yerda 7 qoladi. Umum xaraj. Birinchi ish.
7 bo'ladi. 3 ga 2 ni qo'shib 5 taqsim 7 suratı. Ha, qavs ichi ko'paytirilgan 245 taqsim 10. 245 10 ga qisqartirsak 2 qoladi, yana 1 qoladi. 5 ga qisqartirdik hozir. Demak, 245 ni 7 qisqarsa kerak, menimcha bekorga berilmagan. 3 21 35 bo'lyapti. Aha, 35 taqsim mana bu yerda 2 qolgan edi. 35 taqsim 2. İkinci ishga o'tamiz. 2 taqsim 3 ko'paytirilgan 3 taqsim 9 yoki 9 taqsim 3 deb yozamiz. 3 3 9 qisqarib ketadi. 35 ni 2 ga bo'lsak 17 yarim ekan. 17 yarimdan barobar mana 2 chiqadi. 3-chi ishimiz 17 yarimdan 2 ni ayiramiz. 15 yarim. C javobga mos kelyapti. 45-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Demak, ni cheksiz davriy o'nlik kasr shaklida yozing deyilgan. 225 0 ajratamiz. Yetmadi 0. Ana bitta 0 qo'shamiz. Ana bitta 0 qo'shdik biz ham. Demak, 5 tadan bersak 1125. Shunaqami? Xo'p, 1125 bo'lar ekan, to'g'ri. 75, 275 bo'lar ekan. Ayoq, 1 0 ajratamiz. 7. Xo'sh, 7 tasi 5 3 tilda 14 17 1 tilda 7 14 1 tilda 15 yana 5 ajratamiz. Bundan 7 yana 1 yana 10 ajratamiz. Yana 7. Yana o'sha 1575 yana 700 1750 bo'ladi. Yana 7. Xullas 7 takrorlanib ketar ekan. 0.05 davrda 7 ko'rishda bo'ldi. Javobga mos kelyapti. 17-chi savol va uzr, 46-chi va 47-chi savolimizga qaraymiz. Bular bir xil savollar. Mana buni 4 taqsim 9 deb yozamiz. Keyingisini esa 41 taqsim 99. Keyingisini esa 42 taqsim 99. Keyingisini 43 taqsim 99. Maxrajga qaraymiz. 5 taqsim 9, 51 taqsim 99. 52 taqsim 99, 53 taqsim 99. Umum maxraj nima bo'ladi? Tepada ham 99, pastda ham 99. 99 dan qisqartirib ko'ramiz. Faqat mana bu 9 bo'lganligi uchun 11 berib ketamiz. U holda 44 plus 41 plus 42 plus 43 taqsim 55, 51, 52, 53 ko'rinishda yozamiz. Barobar. Suratda 160, 160 ga 10 qo'shamiz. 170 surat maxrajga. Bu yerda 200 200 ga 11 qo'shamiz. 200 11. Demak, A javobga mos kelyapti. Xuddi shu ko'rinishda 47 ni ham ishlaymiz. 40 taqsim 99, 41 taqsim 99, 42 taqsim 99 va 43 taqsim 99 ko'rinishda bo'ladi. Maxrajda esa 50 taqsim 99, 51 taqsim 99, 52 taqsim 99 va 53 taqsim 99 ko'rinishda bo'ladi. Hammasi 99 bo'lguncha tepa pastdagi 99 dan qisqartirib yuborsak bo'ladi. Xo'p, yuqori 160 ga 6 ni qo'shamiz. 166. Past 200 ga 6 ni qo'shamiz. Demak, 206. Tepani ham pastni ham 2 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak 83 taqsim 103 ko'rinishda bo'ladi va javobga mos kelyapti. Xo'sh. 48-chi savolimizga to'xtalib ketamiz. 48 savol. Birinchi savol. 2 taqsim 9 plus 361 dan 36 ni ayiramiz taqsim 90. To'liq ayirib buni olib tashlayapmiz. Barobar. Endi buni hisoblasak, umum maxraj 90 bo'ladi albatta. 90 bunga 10 tadim. 20 ayrilgan qo'shilgan 361 dan 36 ni ayirsak 225 bo'lar ekan. 345 taqsim 90 bo'ladi. Xo'p. Buni ikkalasini ham 15 ga qisqartirsak bo'ladi. Bu yerda 6 tadan 23 bo'lar ekan. 23 taqsim 6 bo'lyapti surat. Endi maxrajga o'tadigan bo'lsak, to'liq yozib olamiz. Qora qozonimiz va 191 ayirib tashlaymiz. Ya'ni 1916 dan 191 ayiramiz taqsim 900 ko'rinishda bo'lar ekan. Ayrilgan 11 taqsim 6.
Barobar. 1916'dan 1991 ayırsak neçe buladı? 5 teden, 2 teden, 8 kaldı. 7, 725. 725 taksım 900. Yani 11 taksım 6. Şimdi bu yerde 25'e kıskartır bir borsak buladı. Yani 25'e kıskartırsak 28, 29 borarken bu. Mana bu ise 36. Bu mahret 36 olsa 36'nın bu 6, 29 ayrılgan. Hoş. Bunu hesap edelim bu sek. Mana bu yerde sal. Hata getirdi. 1725 bo'ladi. 1725 bo'lsa. Hoş. Demek. Qaytadan hisoblab 1725 taqsim 900. Shundan 11 taqsim 6 ayirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, 25 ga qisqartirsak 100 tadan 4 ta 25 bo'ldi, demak 9. 4 9 36. Bu yerda ham 1000 tadan 40 ta demak 12 25 ga bo'lib qolamiz. 3 ta 6 ta 150 bo'ladi. 2 2. 25 9 demak 69 taqsim 9 bo'lyapti. Yana 3 ga qisqartirsak bo'ladi. 23 taqsim 12 bo'lar ekan. Mahraj 12 bo'ladi. Qoldi 23 ning o'zi bo'ladi. Minus bo'lsa 2 bo'lsa 22. 22 ya'ni 1 taqsim 12 bo'lar ekan. Bor yo'g'i. 1 taqsim 12 bu mahraj bo'ldi. Suratdan nima chiqdi? Suratdan 3 foyda chiqdi. 23 taqsim 6 taqsim 1 taqsim 12. Surat surat mahraj mahraj. Hop, 23 taqsim 23 12 ko'paytirib 6 ga bo'lishimiz kerak ekan. Bu bilan bu qisqara 2 46 bo'lar ekan. A javobga mos kelyapti. Endi 49-chi so'nggi savolimiz qoldi. Buni qarab chiqamiz, to'liq yozib olamiz va buni ayirib tashlaymiz. 218 dan 2 ni ayiramiz, taqsim 990 bo'lar ekan. Chunki har bir raqamcha 9, 9 va 0 beriladi. 216 taqsim 990. Agar buni 4 ga qisqartirib yuborsak, 4 ga bo'larmi-kan? 4 ga bo'linmas ekan. 4 ga bo'linmasa, okay. Hop. 6 ga bo'linar, 4 ga bo'linmasa. 6 ga bo'lsak. 6 ga bo'lsak, keyin 216 ni 6 ga bo'lib qo'yamiz. 3 tadan 18 36. 6. Tak, 36 ekan. 36. 990 ni 6 ga bo'lsak, qanaqa ketar ekan. Hop. Bitta 6 3 9 6 36 30 5 165. Hop. Yana bo'linadi. Ana, yana bo'linadi. 3 ga bo'lsak 12, 13 ga bo'lsak 55. 12 taqsim 55 ko'rinishga kelmadik. 12 taqsim 55 A javob. Shu bilan davriy kasrlarga oid testlarimiz tahlili o'z yakuniga yetdi. Keyingi darslarda o'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.